bugün bütün dünya sağlık saklaş teşkilatı tomonidan oktyabrning 2-chi payshanbasi bütün dünyada kurlikka qarshi kurash kuni deb belgilangan. Hozirgi kunda bütün dünyada 37 milyon odamning ko'rish qobiliyatini yo'qotgani aniqlangan. Va bundan 127 millionida esa asta-sekin ko'rish qobiliyatining susayayotgani ham aniqlangan. Va bu narsaga juda ko'p omillar ta'sir qiladi. Albatta, hozirgi sabablari ko'p. Nimaga mana shunaqa ko'payib boryapti? Ko'rlikning sabablari nima? Ko'rish qobiliyatining pasayishining sabablari nima? Yildan-yilga ekologiyaning buzilish sabablari va aholimiz juda ko'p gadjetlarni ishlatish. Mana hozir yosh bolalarimiz orasida juda ko'p miopiya, ya'ni uzoqni ko'rolmaslikning rivojlanib borayotganini biz qayta-qayta ta'kidlayapmiz. Mana biz ham O'zbekiston oftalmolog assotsiatsiyasi va mana shu DMC innovatsion klinikasi bilan birgalikda hozir mana shunday tadbirni boshladik. Ya'ni Mirzo Ulug'bek rayonidagi ana shu maktablardagi bolalarni shu 1-sinfdan boshlab ko'rish qobiliyatini bepul tekshirib, tashxislar qo'yib, qancha kerak ertaroq mana shu bolalarda ko'rish qobiliyatining sustligi bo'lgan bolalarni ertaroq aniqlash va ularga ertaroq chora ko'rish, ya'ni ana shu invalidlikni, nogironlikni oldini olish maqsadida ish boshladik. Men o'ylaymanki, bu narsa albatta o'z natijalarini beradi. Mana shu boshlagan xayriya ishimiz, men o'ylayman, bu davom etadi. Albatta, nafaqat 225-chi maktabda, mana shu tumanning boshqa maktablarida va aynan bog'chalarida ham ana shunday tekshiruvlarni o'tkazib, ertaroq aniqlab bolalarimizning ko'rish qobiliyatini saqlab qolishga o'z hissamizni qo'shamiz deb o'ylayman.